qattiq. Bolalar bugungi bayram bilan tabriklaganlaring uchun sizlarga katta rahmat. Ilohim kelajakda olima yigit-qizlar bo'linglar. Kelajagi porloq, vatanimizga xizmat qiladigan yetuk shaxslar bo'lib yetishinglar. Omad hamisha yor bo'lsin. Rahmat o'g'lim, rahmat. Sog' bo'linglar ilohim. Kelajakda o'z o'rnlaringni topib, yetuk inson bo'lishlaringni tilayman. Rahmat barchalaringga. Katta yigit, katta qizlar bo'linglar. Ilohim. Rahmat hammalaringga.